بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى siz bilan biz mo'min musulmon bandalarini boshiga soyabon qilib yuborgan 12 oyning sultoni bo'lgan Ramazon-i Sharif barchalaringizga muborak bo'lsin. Bu ne saodat kim mana shu oyga sog' salomat yetib kelib tinchlikda, omonlikda o'zimizga Rabbimiz farz qilgan roza ibodatini ado etish baxtiga muyassar bo'ldik. Bu ne saodat kim tinchlikda, omonlikda jamoat bo'lib tarobih namozida Allohning kalomini xatm qilishga bel bog'ladik. Albatta bu ulkan baxt, buyuk saodatdir. Hammaga ham nasib qilavermaydigan qulay bir fursatdir. Bu oyni barakotidan umidvor bo'lgan holda ko'proq savob kasb qilish niyatida dinimizni yanada chuqurroq, kengroq, yaxshiroq o'rganish maqsadida ushbu suhbatga o'xshash suhbatlarni uyushtirishimizga sharoit yaratgan Alloh taologa qancha hamd sano shukrlar aytsak oz. Bugungi suhbatimizda mo'min musulmon bandaning qalbida oriz bo'ladigan kasalliklar, xastaliklardan biri bo'lmuş baxillik deb atalimiz dardni ta'rifi. Unda unga oyat Qur'onda kelgan ba'zi oyat karimalar Rasuli Akram sallallohu alayhi va sallamning hadislaridan baxillik o'zi nima? Ulamolar uni qanday ta'riflaydi? Va shunga o'xshagan masalalarni qo'ldan kelganicha ojizona bir tahlil qilishga harakat qilamiz. Avvallari ham aytib kelayotganimizdek, bandani qalbida bir qancha tarbiyani yaxshi ko'rmagan bo'lsa, beparvo, g'aflat holatlari oriz bo'lgan bo'lsa, dardlar, kirlar, noqulay narsalar, dog'lar jamlanib qoladi. Ana shu narsalarni dard bo'lsa tuzatish, kir bo'lsa ketkizish, dog' bo'lsa yuvish mo'min bandani vazifasi hisoblanadi. Xuddi namoz o'qish, roza tutish zarur bo'lganidek, qalbni poklash ham, tahzibul axloq, axloqni sayqallash ham mo'min musulmon bandalarga farz narsalardan hisoblanadi. Ana shundoq qalbda joylashib yomon bir xislatlarga undovchi egasini boshlovchi dardlardan biri baxillikdir. Baxillikni biz tilimizda ziqnalik ham deyiladi, xasislik ham deyiladi. Xullas hammamizga ma'lum, molu dunyo sarflashda kengchilikka yo'l qo'ymasdan tor tarafini olish, birovga bir narsa berishni istamaslik holatlarini baxillik deyiladi. Baxillik saxiylikni teskarisi. Karamli bo'lishni teskarisi bir holatdir. Ulamolarimiz, jumladan Imom Jurjoniy, Ibn Hajar va boshqa ruhiy tarbiya mutaxassis bo'lgan mashoyixlarimiz baxillikni bir qancha ta'riflar bilan ta'riflashgan. Bu ta'riflar bir-birlarini to'ldirib keladi. Ulamolarimizning turlicha ta'rif aytishlariga baxillik haqidagi oyat, hadislardagi ishoralar, ma'nolar undagan. Jumladan ba'zilari aytadilarki, kerak bo'lgan mol va dunyoni sarflashdan bosh tortgan odam baxildir.
Bazı birileri aytadılar ki, vacib bo'lgan nafaqani bermagan odam baxildir. Yana bazıları aytadılar ki, vaqti kelib, o'zidan ko'ra o'zgani ustun ko'rib, o'shunga mol sarflash kerak bo'lib qolganda sarflamagan odam baxildir dedilar. Shar'iy istilohda esa o'ziga vojib bo'lgan nafaqani bermagan yoki unda nuqsonga yo'l qo'ygan odam baxil hisoblanadi. Mana shu ta'riflarni bir oz sharhlash, baxillikni chegarasi qayergacha degan savolga javob berishimiz ham kerak bo'ladi. Agar Alloh taolo farz qilgan zakot, yoki vojib qilgan sadaqa-i fitr yoki shunga o'xshagan moldor, mulkdor odamlar shariatning hukmiga binoan berishi lozim bo'lgan narsalarni berib turib, qolganini bermagan odamlarni baxil deya olamizmi, yo'qmi? Misol uchun bir erkak ana shunaqa molim mulkini yaxshi ko'rar ekanda, o'zini oilasiga yetarli nafaqa bermayapti ekan. Oila arz qildi. Endi uni mas'ul kishilar ko'rib chiqib, erga aytdiki, oilangga mana bu narsalarni bir haftada, bir oyda mana shuncha narsani nafaqaga berasan dedi. Haligi odam xo'p dedi, zakotini beryapti. Boshqa mol ibodatlarini qilyapti-da, haligi mas'ul taraflar tayinlangan nafaqani 3x3 qilib, to'liq qilib beryapti. Boshqa bir tiyin ham ortiqcha sarflamayapti. Shu odamni baxil deymizmi, baxilmasmi? Ulamolar aytadiki, yo'q. Bundoq qilishni o'zi baxillikdan chiqishga kifoya qilmaydi. Chunki u majburiyatini bajaryapti. Farzni bajaryapti, vojibni bajaryapti. Baxillikdan chiqish uchun muruvvat talab qilgan narsani ham sarflash kerak. Muruvvat degani o'sha Alloh chegaralagan narsadan chiqarib, o'zini ixtiyori bilan yana kenglikni joriy qilish. Misol uchun oila doirasida bo'lsa, bitta oilaga misol uchun bir kunda aytaylik 10 ming so'm xarajat qilsa, oilani nafaqasi yetib, odamlar och qolmagandek bo'lib to'yib, ichimligini ichib yaxshi yurishadi. Bu belgilangan narsa. Endi muruvvat degani shunga 10 ming emas, 12 ming, 13 ming sarflaydi-da, azgina ko'proq yesa ham mayli, biroz ortib qolib, kichkina bolalar xohlaganda yana olib yesin deb, demak, muzlatishga u yer berilarga qo'yib qoladigan darajada kenglik yaratishni muruvvat deydi. Ana demak, o'ziga majburiyat bo'lgan nafaqani qilib turib, yana ustiga muruvvat taqozo qilgan darajada sarf xarajatni qiladigan odam baxillik chegarasidan chiqadi. Baxillik dardiga chalinmagan bo'ladi, undan qutulgan bo'ladi. Baxillik deydi ulamolar, bir necha darajalarda bo'ladi. Bittasi o'zini moliga baxillik qilish. O'zi mol topgan, yiqqan, turibdi, sarflagisi kelmaydi. Sarflagisi kelmaydi, o'zini moliga o'zi baxillik qiladi. Ikkinchilari bor, undan yuqori daraja. O'zini moliga ham, o'zgani moliga ham baxillik qiladi. O'zi bermaydi, birov bersa ham ko'ra olmaydi, berma, berma deydi. Ana bularni Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda qattiq qoralagan. A'uzu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rohmanir rohim. Allazina yabghaluna va ya'muruna an-nasa bil bukhli va yaktumuna ma atahumullohu min fadli va a'tadna lil kafirina azaban muhina. Alloh taolo aytayaptiki, o'zlari baxillik qilib va o'zgalarni baxillikka buyurib, Alloh o'z fazlidan ularga bergan narsalarni berkitadiganlar bilib qo'ysinlarki, biz kofirlar uchun xorlovchi azobni tayyorlab qo'yganmiz.
Mana bu xorlovchi azobga sazovor bo'ladigan kishilarni Alloh taolo o'zi baxil bo'lib turib, o'zgalarni ham baxillikka buyuradi. Alloh o'z fazlidan bergan mol mulkni berkitadi. Ana bu yerdan kelib chiqyaptiki, birovga mol mulk hosil bo'lsa, birov boy badavlat bo'lgan bo'lsa, o'sha boylik badavlatlikni unga Alloh o'z fazlidan beribdi. Uni yaratgan zot unga o'zi yana boylik badavlatlikni ham berib qo'yibdi. Demak, mu'min musulmon kishidagi boylik, badavlatlik, mulkdor bo'lishlik ma'nosi bu Allohning unga bergan fazli. Alloh o'z fazlidan berib qo'ygan narsa. Ulamolarimiz aytadiki, bizning dinimizda mol mulk bir mu'min musulmonning qo'lida tursa, bu unga Allohning bergan omonatidir. Omonat. Xohlasa boshqasiga ham berar edi. Ikkinchi, uchinchi, to'rtinchisiga ham berar edi. Lekin aynan shu bandani Alloh tanlabdi, sinash uchun berib qo'ydi. Mana omonatni ushlab tur dedi. Agar shu banda Alloh o'z fazlidan bergan omonatga xiyonat qilmasa, ya'niki o'sha mol-mulkni halol, pok yo'lga sarflab, Alloh taolo ko'rsatgan yo'lga sarflagan bo'lsa, ana u omonatga xiyonat qilmagan bo'ladi. Alloh o'z fazlidan bergan fazilatga shukr keltirgan bo'ladi va baxillik darajasidan chiqib, baxillik dardiga mubtalo bo'lmagan bo'ladi. Endi o'zi baxil bo'lib, o'zgalarni baxillikka buyurib, Alloh o'z fazlidan bergan mol-mulkni o'rab chirmab, bekitib birovga ko'rsatmay saqlab turganlarga jazoni aytishda Alloh taolo baxillarga demayapti, kofirlarga deyapti. Va atadna lil kafirina azaban muhina. Biz kofirlarga xorlovchi azobni tayyorlab qo'ydik. Demak, o'ta ketgan baxillikni, noshukurlikni, Allohning fazlini tanimaslikni Alloh o'zi saqlasin, kufrga tenglashtiryapti Alloh taolo. Mana shu oyatni dalil qilib Rasul akram alayhissalotu vasallam bir hadisi sharifni aytganlar. Man ata Allohu malan va lam yuaddi zakatahu yatihi yawmal qiyamati shuja'un aqra'a lahu zabibatani va yutawwaqu fi unuqihi va ya'khuzu bi lahmatayhi va yaqul ana maluka allazi fid dunya. Qiyomat qoyim bo'lganda Alloh mol mulk bersa ham uni zakotini ado qilmay bermay yurgan odamlarni bo'yniga bir ikkita holi bor ilon kelib o'raladi. Shuja deydi, bu hozirgi tilda kobra deyiladi. Ya'ni katta kobra ilon kelib bo'ynidan urab siqar ekan. Keyin ro'barasiga o'tib turib, kattaligidan og'zini ochsa, mana shu ikkovi mana shu yeri ikki tishiga taqalar ekan. Undoq bosib turib, "Men u dunyodagi molingman" deydi ekan. "Men u dunyodagi molingman" deydi deb turib, hozirgi oyatni o'qiganlar. "Allazina yabxaluna va ya'muruna an-nasa bil bukhli" oyatini o'qiganlar. Ana baxillikni oqibati qay darajada bo'ladi. Biz ojiz bandalar, oddiy molni, mulkni, boylikni o'ta yaxshi ko'rib berilib ketganimizdan birovlarga bermay to'plagan narsamizni foydali deymiz. Birovga bersak ozayib qolyapti-da qarasak. Sirtdan shunaqa ozayib qolyapti. Lekin bermasak ko'payib boryapti, har kuni qo'shilyapti, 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 ko'payib boryapti. Ana baxillar shunga qiziqadi. Mana molim ko'payibdi deb hisoblashadi. Yaxshilik bo'lyapti. Menga yaxshilik ko'payibdi deydi. Allohning o'lchovida unaqa emas. Alloh taolo aytadi: "La yahsabannallazina yabxaluna
bima atahumullahu huwa khayran lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna yawmal qiyamati walillahi bima bakhilu bihi yawmal qiyamati walillahi mirasus samawati wal ard innallaha ya'lamu innallaha bima ta'maluna khabir. Alloh taolo aytadiki, Alloh bergan narsani baxillik qilib to'playotganlar, bu biz uchun yaxshilik demasin. Balki bu yomonlikdir, shardir. Yomonligi nima? Yomonligi qiyomat kunida ularni bo'ynidan o'raladi, haligi ilon o'ragandek. O'sha moli, mulki bermagan, baxillik qilib saqlagan narsalarini hammasi haligi ilon bo'lib bo'yniga o'ralib, qiyomat kunida o'zini boshiga balo bo'ladi. Bular molni to'playdi, to'playdi, o'lib ketadi. Osmonlar u yerni barchasini merosi Allohga qoladi. Hammasi qancha-qancha to'plasin, bermasin, bosib yozsin, nima qilsa qilsin, dunyoni toshirgan molini yig'ib qo'ysa, o'ladi, Xudoga qoladi. Ana Alloh nima qilganlaringizni bilib turibdi. Xabardor zotdir. Molni bergan o'zi biladi, molni qayerga bekitdi uni ham biladi, qanaqa baxillik qilyapti uni ham biladi, yoki saxiylik qilyaptimi uni ham biladi. Hammasini hisob kitobi bor, vaqti kelganda jazosi yoki mukofotini beradi. Ana banda o'zicha hisob kitob qilmasin ekan, Allohni aytganini qilishga urinsin ekan. Ana shunda nihoyatda yaxshi bir holatga erishilgan bo'ladi. O'ziga berilgan mol, mulk, davlat, boylik hammasi bu dunyoyu oxiratini saodatiga xizmat qiladigan darajaga ko'tariladi. Baxillikning eng yomoni deydi ulamolar, insonni o'ziga o'zi baxillik qilishi. Birovga berish o'yiga tursin, o'ziga ishlatishga ham xohlamaydi. Shunaqa holatlarni ulamolarimiz aytadiki, baxilligi darajasidan oz yeb, yupun kiyinib, yaxshi yashamasdan kasal bo'lib qoladiganlar bor. Puli turibdi, moli turibdi, yig'ib qo'ygan. Bu bitta shaharni yoki mahallani boqsa bo'ladi. Lekin dunyoning muhabbati kuchlik. Shu darajada baxilki, o'zini o'zi farovon yashashini ham istamaydi, muvolim ozayib qoladi. Oqibatda vaqtida yemagani, kerakligicha yemagani, o'zini parvarish qilmagani oqibatida kasal bo'ladi. Kasal bo'lib yuribdi, tuzukroq dori olishga ham baxillik qiladi, yana ziyoda bo'ladi kasali. Ya'ni baxillik qanaqa og'ir dardligini mana shundan ko'rib olsak bo'ladi. Mana shunaqa holatlar ham bor ekan. Alloh taolo albatta bundan o'zi saqlasin. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, xaslatani la tajtami'ani fi abdin mu'minin. Al-bukhlu va su'ul xulqi. Ikki xislat bor, ikki sifat bor. Mu'min odamda umuman jam bo'lmasligi kerak, yo'q. Birinchisi baxillik, ikkinchisi badiq xulqlik, yomon xulqli bo'lish. Va bunga o'xshagan baxillar do'zaxga kirishi to'g'risida, boshqa to'g'risidagi hadis shariflar nihoyatda ko'p. Mana shu oyatlar, hadislar, ulamolarimizning gaplari doimo yodimizda turishi kerak. Alloh kimimizgadir bir mol bersa, mulk bersa, boylik, badavlatlik bersa, undan baxillik qilmasdan avvalo o'zimizga, oilamizga, mahalla ko'ydagi yaqinlarimiz, qarindosh urug'larni silayi rahmiga, undan keyin qo'ni-qo'shnilar, muhtoj birodarlarimiz, opa-singillarimizga qo'ldan kelganicha sarflasak qoladigani shu. Aytiladiki, mol to'pladi birov. Sarflagani bizni o'chog'imizda ketdi deydi. Ketdi-da, birovga berdi, ketdi. Qolgani turibdi. Aslida o'zi teskari. Teskarisi sanga foyda berib, doimiy ravishda oxiratingda manfaat bergan berib yuborganing.
bu qolgani juda bo'lsa merosxo'ringa qoladi xolos. Merosxo'ring nima qiladi uni hali xudo biladi. Ana biz o'shunaqa sathiy o'zimizni oddiy ojizona o'lchovimizdan burilib Allohning o'lchoviga, shariatning o'lchoviga, Qur'onning ko'rsatmasiga, Rasul akram alayhissalotu vasallamning tavsiyalariga harakatda bo'lishimiz kerak ekan. Baxillikni ilojini qilish ulamolarimiz tarafidan, ruhiy tarbiya ustozlarimiz tarafidan yaxshilab yo'lga qo'yilgan. Baxillikni o'zida sezgan odam shu to'g'risidagi oyatlar, hadislarni deydilar ulamolarimiz takror o'qisin. O'zida mana shu baxillik sifatlarini sezdimi, shuni yo'qotishga harakat qilsin. Baxillik sifati, ya'niki shu qalbdagi dard, xastalik, nuqsonlarni uni teskarisi bilan davolanadi. Baxillikni o'zida sezdimi, o'zini majburlab saxiylikka undasin. O'zi xohlamasa ham shu yulib olganday qilib bo'lsa ham birovlarga bir narsalarni berishni nima qilsin? Joriy qilsinki, keyin borib osonlik bilan beradigan darajadagi saxiyga aylansin. Ba'zi bir odamlar deydi ulamolarimiz noto'g'ri tushuncha oqibatida o'zlariga shunaqa baxillikni kasb qilib oladi. Birinchisi uzun umid. Ya'ni umidni uzun qiladi. Men deydi vafot etib ketganimdan keyin bola chaqam, navaralarimga muhtoj bo'lmasin deb to'plashib o'tadi. Holbuki u bolani, o'g'ilni, qizni, navarani rizqini Alloh belgilab qo'ydi. Lekin bu ojiz banda umidini uzun qilib, bir necha asrlik avlodlarini ta'minlash paydan bo'lib baxtlikka o'tadi. Bu noto'g'ri tasarruf deydi. Ba'zi birlar shu molim ko'paysa, palon bo'laman, piston bo'laman deb yaqin o'lchovini oladi-yu, tasarrufni noto'g'ri qiladi. Misol uchun bir yaxshi ko'rgan odami bor-u, shunga muhabbati bor turibdi. O'sha odam elchi yuborib bir xabar bersa, haligi elchini yaxshi ko'rib qolib, uni esdan chiqarib qo'yganday deydi. Alloh bunga mol bersa, molni yaxshi ko'rib qolib, xudoni esdan chiqarib qo'yadi. Aslida molni xudo bergan edi unga. Bu molni hech narsa ko'rmasdan, bu bir xudoning bergan fazli, bunga shukru, lekin u bergan zotni o'ziga yaqinroq bo'lay deish kerak edi. Haligi insoniy o'lchov buni adashtirib, haqiqiy muhabbatga sazovor zotni tashab, uni vasilasini bergan narsasini yaxshi ko'rib, shunga yopishadi, molni sarflamaydi, avaylaydi, o'raydi, chirmaydi, birovga bermasdan o'zida turishini xohlaydi. Mana bundaqa holatlardan ham bandalar, kishilar hammamiz ehtiyot bo'lishimizni ulamolarimiz tavsiya qiladi. Ana shunda inshaalloh sekin-sekin hamma narsa o'rniga tushib, baxillik bo'ladimi, boshqa bir kasalliklar bo'ladimi, ulardan asta-sekin qutulib, yaxshilanib borish demak imkoni tug'iladi. Bular esa bu dunyoyu oxiratni sabab, baxtiga, saodatiga sabab bo'ladigan narsalar. Xo'p, endi mana shu ichki demak kasalliklar, qalb kasalliklari, axloqiy nuqsonlar, boshqalar to'g'risida gapiryapmiz-ku. Lekin shu bilan birga tashqi muomalalarimizdagi nuqsonlarimiz ham bor. Men o'zim Ramazoni Sharif kelsa bir gapirib qo'yishimiz kerak ekan. Ulamolar gapirmasa boshqalarni yodiga ham tushmaydi degan bir ikkita masalalarim bor edi. Shulardan bittasini bugun aytib o'tishga ijozat bergaysizlar. U ham bo'lsa suratkashlik. Hozir imkonlar yaxshi bo'lib qoldi. Avval bunaqa osonlik bilan turli marosimlarni, yig'ilishlarni, uchrashuvlarni suratga olib, uyga olib borib qo'yib, keyin xohlagan vaqtda ko'rishni imkoni yo'q edi. Bir vaqtlar umuman hech kimda bunaqa jihozlar, surat oladigan asboblar mutlaqo yo'q edi. Keyin bitta shaharda bitta, ikkita chiqdi. Undan keyin sekin-sekin ko'payib, hozir deyarli har bir oilada paydo bo'lib qoldi. Har bir oila o'zini xohlagan tarzda suratga olib, qo'yib, keyin ko'rishni yo'lga qo'yishib olgan nihoyatda yaxshi narsa.
Lekin shu narsani ham odobi, axloqi bormi yo'qmi? O'sha jihozni olgan odam xohlagan ishini qilaveradimi? Yoki bir chegarasi bormi? Misol uchun men o'tiribman bir yerda, birov bilan gaplashyapman. Birov kelib shuni suratga olib borib, olib gazetaga chiqarib yo uyiga olib borib osib qo'yishga haqlimi yo'qmi? Mani o'zimni suratim yoki bu kishini surati o'sha yerda turishini men xohlaymanmi, xohlamaymanmi? Demak, buni o'zini odobi bor, axloqi bor. Birovni suratga olish, uni xatti-harakatini, gap-so'zini, ko'proq bizda ovqatlanishini rasmga olib qayergadir olib borib qo'yib odamlarga ko'rsatishga bir izn kerakmi, yo'qmi? Buni odob doirasi qandoq? Hozirgi hol shu. Masjidlarda yaxshi ma'ruza bo'lyapti, tilovat Qur'on bo'lyapti, odob axloq mayli, hamma o'zini yig'ishtirib o'tiribdi. Lekin marosimlar, ayniqsa domlalarimiz hammamiz har kuni marosimda bo'lamiz deyarli, yoki ikki kunda bir. Har bir luqmani suratga olishni farzi vojib deb bilishadi. Hamma yerda shu og'ziga yaqin olib kelib olmasa, u ko'rinib o'yiniga tushmaydi. Holbuki taomlanish odobida hamma kitoblarimizda aytganki, birga o'tirgan dasturxonda birga o'tirgan odamni luqmasiga qarash beodoblikdir degan. To'g'rimi? Luqmaga nazar solish. Kim luqmani qanday olyapti, og'ziga qanday olib boryapti, shunga ko'z qirini tashlash beodoblik. Xo'p, bular nima qiladi? Bular shu og'zini ichiga kirguncha qayta-qayta oladi, olib qo'ysa ham mayli, yana bu 10 yillab, 20 yillab turadi, birovlarga qo'yib beradi. Suratlarning ichida eng xunugi shu odamlarning ovqat yeyotgani. Uni ustiga men o'zim ichimda o'ylaymanki, mabodo mana shu suratlar mana har kuni ikki kunda bir olinyapti. Jamlanib bir 50 yil, 60 yildan keyin qo'yib bersa, bizi avlodlarimizga, navaralarimizga, kimlargadir bu bobolarimiz faqat shu kechgacha ovqat yeyishavergan ekanda, deyisharmikin degan xayolim bor. Shu ko'chadan kirganingdan olishadi, so'rashishdan olishadi, o'tirayotgan ham olinadi, osh torilayotgan ham olinadi, osh oshayotgan ham olinadi, hammasi shu. Bu yerda ayniqsa achinarlisi, vaiz nasihat boshlanganda nariga qarab ketishadi. Keyin odob darajasi haliga. Men o'zim bir necha marta qasddan odamlar bir o'rgansin shuni tushunsin deb to'xtatib, voy bola, to'xta deyishga majbur bo'ldim, ha? O'tiribmiz. Turibsiz. Peshonasidagi chirog'ini yoqib olib keladi. Demak, 1.5, 2, 3 metrdan kuchli chiroq gapirayotgan odamni ko'ziga tushib turishi kerak ekan. Men aytaman, ey to'xta, sen deb apparatingni men olib senga ko'zingga tutaychi, nima bo'lasan sen? Hamma narsa mana shu chiroq bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, mana ko'rsalaringiz televizorlarda oladigan bo'lsa, sizlarga 2 daqiqa ruxsat deydi. 2 daqiqada sharaq-shuruq qiladi, oladi, hammasi yig'ishtirilib chiqib ketadi. Ya'ni boshqa millatlarda odob bor. Musulmon emas ular. Odobi bor. Saqlaydi. Hech bir millatni men o'sha dasturxonini oxirigacha olganini ko'rganim yo'q. Tabrik so'zini oladi, so'rashganini oladi, nimasinidir oladi, haqiqatdan esdalik qoladi. Lekin o'tirib bemalol yechilib, bir-biri bilan gaplashib, bir ovqat qilayotganini og'ziga har bir sokan luqmasini olish bu axir farzand emas, vojib emas, beodoblikdan boshqa narsa emas. Bu bir. Ikkinchidan haligi gap. Birovni suratga olyapsan, buni haqqi bor seni suratga olaymi, olmaymanmi? Umumiy ijozat bo'lsa mayli. Lekin kim ko'ringani xohlaganicha suratga olib, xohlagan yerga olib borib ko'rsatishga oldidan o'zidan bir so'rash kerak. Imkon bormi, yo'qmi, buni bilish kerak. Bular hammasi odob. Biz o'rgatmasak, aytmasak, birov aytmayapti, xohlagan tarafiga qarab ketyapti. Demak, bularni chegarasi bor. Hammasini joyida qilish kerak, odobi, axloqi va ana shu dinimizni dasturxonchilik, mehmondorchilik odoblari, majlis odoblari va mana shu bir kishi bilan ikkinchisini bo'ladigan munosabat odoblariga mutlaqo putur yetkazmaydigan darajada go'zal bir tarzda bo'lishini yo'lga qo'yishimiz kerak. Qo'limga shunaqa surat oladigan apparat tushib qoldi, telefonda ham olyapman, boshqada ham bo'ladi deb ko'ringanini, nima xohlaganini qilaverish albatta odob doirasida bo'lmaydi. Buni hammamiz yaxshi bilishimiz kerak.
Mana shu narsani demak aytib qo'yish domlalarimizni ham ishlari ba'zi vaqtlarda doim bo'lmasa ham aytib turilsa odamlar eslab shu odob doirasida bo'lishi yaxshi. Biz hozir ichki odobni gapiryapmiz, ana tashimizda ham anchagina beodobliklarimiz bor. Bularni ham sekin-sekin to'g'rilab borishimiz kerak. Albatta shunga o'xshagan suhbatlar, majlislar mana shu oliy bir maqom haqida xizmatda bo'lishini ko'zda tutilgan. Shuning uchun amri ma'ruf nahiy munkar farz qilingan biz ummatimizga. Qur'oni Karim oyatlariga, payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning sunnatlariga, sahobalar, buyuk allomalarimizning so'zlariga qarasak, ko'proq siz bilan biz musulmon ummati uchun mol dunyo qoralanganligini ko'ramiz. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadi: "A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Va alamu annama amwalukum va auladukum fitna va annalloha 'indahu ajrun 'azim." Bilinglar, ey mu'minlar, bilinglar, albatta mol-u dunyolaringiz, bola-chaqalaringiz sizlar uchun fitnadir. Allohning huzurida bo'lsa, ulug' ajr bordir. Ya'ni bolalar va mol-u dunyo ulug' ajrni muqobilisiga, qarama-qarshisiga qo'yilyapti va ularni fitna deb ataryapti. Sinov.